Vazirlik futbol xulofalari. Maydonga bugungi uchrashuv ishtirokchilari EFKUN va deputatlar jamoalarini taklif etamiz. Marhamat. Unda effekt bo'ladi o'shanda. Assalomu alaykum, hurmatli EFKUN axborot agentligining aziz kuzatuvchilari. Mana sizlarga va'da qilingan mana shu futbol shousini tashkil etish jarayonida turibmiz. Boshlanishiga sanoqli soniyalar qoldi. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Mana shu taklifga yo'q demasdan, hurmat bilan mana shu butun yoshlarni O'zbekiston xalqini bu og'ir pandemiya sharoitida sog'lom turmush tarziga targ'ib qilish maqsadida hamda o'zingizni mana shu kuzatib boruvchi auditoriyangiz sizlarga ovoz bergan va ijtimoiy tarmoqlarda sizlarni kuzatuvchi insonlarga hurmat yuzasidan tashrif buyurganingizdan juda ham xursandmiz. Qanaqa kayfiyat boshlanishidan? Kayfiyat juda ham yaxshi. Avvalambor juda yaxshi. Mavzuni tashkillashtiribsizlar, chunki birinchidan sport, ikkinchidan ijtimoiy faol bo'lgan insonlarni, har xil soha vakillari, deputatlar, ijtimoiy masaladagi faol odamlar, hattoki aktyor va reperlar ham taklif qilganingiz juda ham xursand qilyapti. Chunki bir tomondan jamoaviy bir tashkilini qilingan, ikkinchi tomondan xalq uchun jonkuyar insonlar va eng muhimi ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'lgan, aynan faol bo'lgan deputatlarni birlashtirayotganingiz juda ham bir quvonarli holat. Obraga sizning fikrlaringiz? Fikrim nima deyman? Sog'lom tanda sog' aql deydi. Sport bilan shug'ullanishimiz kerak ekan bugun. Ancha bo'ldi, adashmasam yillar bo'ldi futbol o'ynamaganimga. Mana shu siyosiy jarayonlarga kirib kelganimizdan keyin Bobur akam bilan ham hattoki faqat mana shunaqa dasturlarda ko'rishmasak, aslida mana shunaqa joylarda, ya'ni sport yoki bir joyda dam olish bo'lsa, unaqa holatlar bizda kuzatilmagan oxirgi mana shu 5 yillikda. Ko'proq muammolarga boramiz. Faqat muammolarga boramiz, to'g'ri. Mana buni tashkil qilib, faollarni, hurmatli mana deputatlarimizni, Olim aka, assalomu alaykum. Olim akani mana Rasul Kushirbayev. Assalomu alaykum. Juda ham yaxshi loyiha boshlangan. Bu uchun EFKUN jamoasiga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Xudo xolasa boshlaymiz. Buni tugatmaymiz. Hamma viloyatlarda, tumanlarda ham, qishloqda ham xuddi shuni qilishimiz kerak. Mana Qobuljon aytganlaridek to'ppa-to'g'ri. Bu shaharda emas, butun O'zbekistonda hamma joyda bo'lishi kerak. Albatta. To'g'rimi? Bitta qo'shimcha qilmoqchiman. Men hozir mana tashkilotchilarga aytgan gapim, men doim orzu qiladigan narsam O'zbekistondagi futbolchilarni, yosh sportchilarni mana shunaqa bir xususiy sektor tomonidan qo'llab-quvvatlanishi juda ham quvonarli holat. Chunki
davlat tomonidan ham qo'llanib quvvatlanyapti, lekin yetarli darajada emas. Masalan, Braziliyada millioner bo'lishga yoki dunyoga mashhur bo'lishga imkoniyat faqat futbolchilik orqali. Shuning uchun u yerdagi qishloqdagi bolalar ham futbolga juda qiziqadi va yoshidan o'ynaydi. Bizda ham xuddi shunaqa, lekin u yerda o'sha faol insonlarni, yosh bolachalarni olib o'ziga yarasha bir kashf qilib turib, O'zbekiston o'zini yurtida yana azginagina pul tikib turib, ulardan mashhur futbolchilarni qilishyapti. Lekin bizda unaqa narsa yetarli darajada emas. Shuning uchun bu masalaga davlat bilan birgalikda xususiy sektor ham o'zini hissasini qo'shayotgani, qolaversa sizlardagi jurnalistlar, işte demek internet resurslar ham bu masalaga agar hissa qo'shadigan bo'lsak, biz juda ham xursandmiz. Bu aynan shu narsani boshlanganiga hammamiz birgalashib turib, o'sha qishloqdagi kichkina bolalarni futbolchi qilib butun dunyoga mashhur qilinishiga hissa qo'shamiz. Bu o'z navbatida O'zbekistonni yangi bosqichga chiqishiga sabab bo'ladi. Chunki mana olimpiadada ko'rdik, O'zbekiston islom davlatlarining ichida ikkinchi o'rinda bo'ldi. Bu shi SNG ittifoq davlatlarida ittifoq davlatlari hozirgi SNG davlatlarining o'rnida ham ikkinchi o'rinni oldi. Bu dunyoga mashhur bo'lish uchun juda katta sabab bo'ldi. Agar O'zbekistonni yoshlarimiz dunyoga mashhur qiladigan bo'lsa, bizni tadbirkorlarga ham yaxshi bo'ladi, siyosiy maydondagi imijimizga ham yaxshi bo'ladi. Shuning uchun sportga alohida e'tibor berilishi kerak. Ayniqsa xususiy sektor bu narsaga e'tibor beradigan bo'lsa, bu albatta o'zining natijalarini olib keladi. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Aziz do'stlar, mana bu futbol shousini juda yuqori kayfiyatda olib borish uchun professional futbolni bir necha bosqichlarini ko'rib, mana shu yoshlarga futbol darsliklarini berayotgan inson desak adashmaymiz, mubolag'a bo'lmagan bo'lardi. Albatta, mana shu inson Mirza Hakim aka To'xtam Mirzayev bilan bugun mana shu futbolni o'tkazish, bu biz uchun albatta baxt, chunki sizni mana shu maydonda ko'rib turganimiz, jamoamiz orasida ko'rib turganimizda juda ham xursandmiz. Biz yosh jurnalistlar sifatida mana shunday tashabbus bilan chiqdik. Imkon qadar buni natijali bo'lishi va davomli bo'lishini bir xohlardik va albatta sizning duoingiz va sizning mana shu futboldagi sharhingiz bunga albatta ko'rk, bezak, dizayn beradi desak to'g'ri bo'lardi. Ey qoyil, oxiri dizayn ham qo'shilib ketdi. Unda effekt bo'ladi o'shanda. Shunda natija bo'ladi, samara bo'ladi. Eng muhimi hamma sog'lom turmush tarzi tomon dadil qadam tashlayotgan edi. Chunki oxirgi 1.5 yil sportni, sog'lom turmush tarzini ahamiyatini yana bir marotaba barchamizga yaqqol isbotlab ko'rsatib berdi. Agar organizm sog' bo'lsa, sog'lom turmush tarziga oshno bo'lsak, demak, har qanday mana bu ortiqcha kasalliklarni yengib o'tish osonroq bo'ladi. Mana shu borada effekt o'zga ham deputatlarga, san'atkorlarga, ijtimoiy tarmoqda faoliyat olib borayotgan blogerlarga, hammaga birinchidan katta rahmat, ikkinchidan omad yor bo'lsin. Rahmat. Mirzayev aka, nima deb o'ylaysiz? Ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab deputatlarni yaxshigina aldaydi deya ta'rif berishadi, kommentariya qoldirishadi. Endi qaysi ma'noda? Hazil-tomiz ma'noda ham? Xalq aldaydi deysizmi? Degan ma'noda, qaysidir ma'noda shunaqa gap so'zlar yuradi. Ijtimoiy tarmoqdagi so'z yo'liga bugun maydonda jurnalistlarni alday olishadimi, shuni ko'ramiz. To'g'ri. Rahmat. Bugun mana shu deputatlar safida bloger, ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p o'zlarining PR-lari bilan, desak ham mubolag'a bo'lmaydi, yaxshi ma'nodagi PR-lar albatta. Insonlarni mana shu ijtimoiy tarmoqqa ko'proq kirib, yaxshi, qiziqarli mavzulardan boxabar bo'lishda o'z hissalarini qo'shib kelayotgan Nazim aka Xolov bilan ko'rishib turibmiz. Nazim aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Futbol qanday tarzda tashkillandi deb o'ylaysiz va futbolni boshlanishidan sizlarning komandangiz g'olib bo'lishiga qanchalik ishonasiz? Endi avvalambor butun bir ijtimoiy tarmoqdagi aka-ukalarimiz, o'zimizni jigarlarimizga har doim men futbolni poddeshka berib kelganman i har doim mana shu imini O'zbekistonda birgina o'sha rivojlanmay qolgan futbol bor bizlarda. Endi rivojlanib kelyapti, xudo xohlasa. Qachonlardir o'sha jahon chempionatiga chiqarmiz. Lekin bugungi kunda to'g'risini aytsam o'zi ko'p bo'lmadi operatsiya bo'lganimga, komandamiz yutadi degan baribir umidim bor.
Aziz do'stlar, mana bugun mana shu deputatlar hamda blogger, jurnalistlar va mashhur insonlar yig'ilishgan. Bundan maqsad mana shu pandemiya sharoitida insonlarni sog'lom turmush tarziga targ'ib qilish. Undan tashqari qolaversa yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak. Do'stlik futbol klubi qo'shdi, Do'stlik akademiyasi ham ochildi, futbol akademiyasi ochildi. Mana shu futbol Do'stlik futbol akademiyasi maydonida turibmiz. Mini maydonda albatta. Yuqorida o'sha kattalarga mo'ljallangan maydon ham mavjud. Bular mana shu yoshlarni sog'lom turmush tarziga targ'ib qilmoqchi va bizga shunday sharoitni yaratib berganligi uchun ularga ham albatta o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Bu narsa boshqa tumanlarda ham bo'lish kerak, to'g'rimi? Chunki har bir tuman viloyatda albatta bitta bo'lganda ham bir boy o'ziga to'q va qurbi yetadigan insonlar mavjud. Qani edi mana shu futbolni har oyislar uyushtursalaring, ya'ni effekt uzdi komandasi yoki elparvar komandasi yoki deputatlarni o'zi bir jamoa bo'lib yo san'atkorlar qizig'i yo'q. Har oy bo'lganida edi bu uje qanchalik davomli kubok qo'yilgan bunga. Olimpiada bu. Unda juda ham go'zal. Bu shunchaki ochilish marosimi, shuning uchun tarkiblar aralashtirilgan va bundan keyingizda ana shu elparvar jamoasi bitta guruh, effektuz bitta guruh, deputatlarni o'zidan faqatgina bitta guruh, san'at vakillaridan bitta guruh qilib, unga yaqin yoki undan da ziyod mana shu hokimlardan bitta guruh qilmoqchimiz va prokurorlardan albatta qilib, agar ular qarshi bo'lishmasa albatta kubok qo'ymoqchimiz. Va insonlar va yoshlar ham bunga qiziqib sportga kirishsa yomon bo'lmasdi. Juda ajoyib bo'lardi, lekin ishlaringa omad. Hozirgi kunda lekin mana bu atmosfera, ya'ni mana endi xudo xohlasa o'yinni boshlab yuboramiz. Bu atmosfera menga juda ham yoqyapti. Bundan keyin ham har doim ishlaringa omad, effekt uzdi obunachilari va komandasiga omad tilab qolaman. Bizni kuzatishda davom eting. Ana aziz do'stlar, mana shu futbol shousiga taniqli deputat ijtimoiy tarmoqlarda o'zining tanqidiy fikrlari bilan chiquvchi va fuqarolarning doim saylovchilarning oldidagi burchini qalban his qilib yondashuvchi deputatlardan biri desak mubolag'a bo'lmaydi. Rasul Kusherbayev, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rasul aka, bu futbol shousini tashkillashtirishdan eng asosiy maqsad mana bu pandemiya sharoitida insonlarni sog'lom turmush tarziga targ'ib qilish va mana shu o'sib kelayotgan yosh avlodni sportga targ'ib qilishdan iborat. Ko'rib turganingizdek, olimpiadada juda ko'plab sportchilarimiz yuqori natijalarni egallab kelishdi. Futbolchilarimiz jahon chempionatiga chiqishga har yili harakat qilishsa ham nimadir yetishmayapti shekilli, o'xshamayapti. O'ylaymizki, mana shunday Do'stlik futbol klubiga o'xshagan, Do'stlik futbol akademiyasiga o'xshagan tadbirkorlar tomonidan ko'proq xususiy sektorlar ochilsa, yoshlar ko'proq o'zlarining bo'sh vaqtlarini mana shunday dargohlarda o'tkazishadimi? Bunga qanday fikrdasiz va mana shu tashkillashtirilgan futbol musobaqasi hamda futbol klubi haqida fikrlaringizni bilsak. Endi futbol musobaqasi uchun rahmat. Biz ham ancha bo'lib ketdi. Shu futbol o'ynamaganimizda shu bahona o'ynayapmiz. Endi bu sportga jalb qilish faqat yosh avlod uchun emas, katta avlod uchun ham juda foydali, hamma uchun foydali. Ayniqsa biz pandemiya sharoitida bu insonni mana shu jismonan o'sha baquvvat sog'lom bo'lishi, o'sha kasallikni yengib o'tishda yoki kasallikka chalinmasda juda ham bir muhim ekanligini ko'ryapmiz. Shuning uchun bundan keyin ham mana shu sport avvalo sog'liqni saqlashdagi eng muhim omilligini unutmaslik kerak. Shu bilan birga ba'zilar bu yo'l orqali o'zini hayotda o'rnini topadi, mamlakatning nufuzini oshirishga xizmat qiladi. Ba'zilar shu orqali nima deydi, buni kasb sifatida bundan foydalanadi. Zarari yo'q, hech qachon sportni bir yomonlikka xizmat qilganini ko'rmaganman. Shuning uchun bu yaxshilik yo'lidagi harakat. Bu ko'proq do'stlarni orttirishga ham yordam beradi, ziddiyatlarni yumshatib beradi. Shuning uchun bu umuman sport qatori futbol ham menimcha kelajakda bundan buyon rivojlanib borsa kerak. Endi Do'stlik klubi tashkil qilgani juda ham yaxshi bo'lgan. Bu faqat buni davlat o'zi rivojlantirib berish kerak, davlat mablag'dan qilish kerak degan qarash bo'lsa, bu noto'g'ri bo'ladi. Shuning uchun mana tadbirkorlarimiz ham chiqyapti, shunaqa tashkil qilyapti. Bu faqat yaxshilikka, shu odamlarni yana ham sportga jalb qilishga yordam beradi. Shunaqa tadbirkorlar ko'paysin, shunaqa klublar ham ko'paysin. Menimcha kelajakda chiqib qolsa kerak endi. Nima deydi? Odamlar o'zini intilishi bilan ham harakat qilib, futbolga e'tibor qaratsa, kelajakda jahon chempionatiga ham chiqib qolarmiz.
Allah xolasa. Aziz do'stlar, deputatlarimiz qizib razminka qilib olishlari uchun 10 daqiqa vaqt beramiz. Sababi bular anchadan bir futbol o'ynashmaganiga, agar yana biror narsa bo'lib qolsa, ularning o'rniga ishlab berishga to'g'ri kelmay qolmasin. Shuning uchun 10 daqiqadan keyin futbol shousini ochiq deb e'lon qilamiz. Albatta, bu futbol shousini ochib berish uchun mana shu futbol ustalari tashrif buyurishgan. Tomoshabinlar, jamoalar tarkiblari bilan tanishtirib o'taman. Effekt O'z jamoasi. Birinchi raqamda darvozabon Abror Poyonov. 5-chi raqamda Abdullohxon Isroilxonov. 6-chi Davron Hasanov. 7-chi Yusufjon Ibrohimov. 9-chi Berunshoh Umirov. 10-chi Akmal Eshonxonov jamoa sardori. 11-chi Fazliddin Mehmonov, 14-chi Ibrohim Usmonov. Deputatlar jamoasi ko'k libosda maydonga tushgan. Jamoa darvozaboni 1-chi raqamda Olim Sulaymonov. 4-chi 9-chi Qobul Do'stov. 10-chi Nasim Xolov, 11-chi Husniddin Turg'unboyev. Uchrashuvni Abduvohid Samiyev boshqarib boryapti. Keling, bemalol. İşlet yukarı. Oy. Deputatlar jamoasi ko'pchilik bo'lib hujumga kelyapti. Rasul Qashirboyev o'ylanguncha to'pni raqiblar qaytarib yuborishga ulgurishdi va 14-chi raqamdagi Ibrohim Usmonov hozir jamoasi joniga ora kirdi va uchrashuv bosh hakami penalt to'pni nuqtaga o'rnatdi, yugurdi, zarba berdi va to'p darvoza. Uchrashuvning 2-chi daqiqasida dastlabki gol qayd etildi. Jamoasi vakillari himoyada yo'l qo'ygan qo'pol xato oxir oqibat penalti belgilanishiga sabab bo'ldi hamda ana shu imkoniyatdan deputatlar jamoasi samarali foydalandi. Yana bir hujum. Bu safar birinchi gol muallifi Nasim Xolov to'pni o'ziga bo'ysindira olmadi. Endi esa Effektus jamoasining hujumini tomosha qilyapmiz. 11-chi raqamda o'ynayotgan Fazliddin Mehmonov hujumni rivojlantirishga urinib ko'rdi. Oxir oqibat hujum besamar yakunlandi. Jurnalistlar mag'lubiyatdan xulosa chiqarishgandek va mag'lub bo'lishni xohlamayotganliklarini amalda isbotlashdi. Olisdan turib berilgan zarbadan keyin to'p darvoza to'ridan joy oldi. 5-chi raqamda o'ynayotgan Abdullohxon Isroilxonov to'pni to'rga aniq yo'lladi va muvozanatni tikladi. 10-chi raqamda o'ynayotgan Akmal Eshonxonov darvozani ishg'ol qilganini aniqlab o'taylik. Jamoa sardori olis masofadan turib bergan zarbani deputatlar posboni Olim Sulaymonov qaytara olmadi.
top darvoza burchagiga aniq yo'naltirilgani o'z ta'sirini ko'rsatdi. Endi esa deputatlarning hujumini tomosha qilamiz. O'y qanotdan qarama-qarshi tarafga uzatilgan topni sheriklari to'xtata olishmadi va Said Ahmedovning sa'y harakatlari besamar ketdi. Stoyka var mı? Mikrofon. Yani o hazır jarima zarbasi belgiladi. Değerli maydon markazidan hozir jarima zarbasi belgilanganiga qaramasdan Qobil Do'stov olishdan to'pni to'rga yo'llamoqchi bo'lganmidi. Juda jiddiy qarorlar qabul qilyapti. Rasul Kusherboyev top yo'nalishini o'zgartirdi, lekin darvozabon Abror Poyonov topni egallab oldi. Hisob o'zgarishiga yo'l qo'ymadi. Hozir top qo'lga tekkanida uchrashuv hakami Effektus vakillarida top qolganini inobatga olib o'yinni davom ettirish kerakligini ko'rsatdi. Jurnalistlar o'yin qarotdan oldinga o'tishdi va bu safargi yon tomondagi darvozaga kirgan top gol emas. Do'stlik futbol klubida maydon chetida kun davomida bolalar o'yini raqiblar topni egallab olishda olisdan berilgan zarba va darvozabonga tasanno Olim Sulaymonov topni qaytarib yubordi. Effekt o'zining hujumi ortda qoldi. Deputatlar hattoki mana bunday ajoyib xatti-harakatlar bilan topni tovoni bilan bir-biriga uzatgani, keyin esa raqiblarni birining ketini aldab o'tgani olqishlarga sazovor bo'ldi. 10-chi raqamda Nasim Xolov e'tiborni o'ziga jalb etayotganini ko'rib turibsiz. Hozir esa o'yin qoidasi buzildi, jarima zarbasi belgilandi. 11-chi raqamdagi Husniddin Turg'unboyev qo'pollik bilan to'xtatib qolingan edi. Qani ko'raylikchi bu safar jarima zarbasidan deputatlar qanday foydalanishar ekan. Ajoyib kombinatsiya, lekin deyarli darvoza yonida turgan 10-chi raqamda o'ynayotgan Nasim Xolov bu safar darvozaga to'pni kirita olmadi. Top raqibga tegib maydon tashqarisiga chiqib ketdi va burchakdan deputatlar top tepadigan bo'lishdi. Bu dastlabki uchrashuv ekanligini alohida ta'kidlab o'tishimiz darkor. Agar mana shunday uchrashuvlar ko'p o'tkazilsa, jamoadoshlar bir-birlarini tushunib, kombinatsion o'yin namoyish etishadi degan umiddamiz. Yana bir xavfli hujum. Bu o'yinda o'yindan tashqari holat yo'q. Nasim Xolov yolg'iz o'zi turgan edi, lekin to'pni o'ziga bo'ysundirishiga vaqt ketdi. Bu orada Effekt O'z vakillari himoyaga qaytib kelib ulgurishdi. Endi o'zlari deputatlar darvozasi tomon taqdid solishyapti. Ajoyib zarba va uchrashuvda hisob o'zgardi 2-1. 14-chi raqamdagi Ibrohim Usmonov Effekt O'z jamoasini hisobda oldinga olib chiqdi. Bu golda deputatlar darvozaboni Olim Sulaymonovni ayblash noo'rin bo'lsa kerak. Bilimda kam bo'lib qolishdi hozir. Nimaga? Kim chiqib ketdi? Zo'r chiqdi. Nima dedim? Omda qaziga o'ynaylar. Kichkina maydonda 5tadan o'ynaylik. Mashin doim dedim. Yurak o'ynashadi. Ha, endi bu yo'g'i. Uchrashuv boshqa kamining ustiga chalindi, to'pni o'yiniga kiritish mumkin. Deputatlar odatda kabinetlarda o'tirib
ishlashga o'rganib qolgan toifadagi xalq. Jurnalistlar ulardan ko'ra ko'proq yurishadi nazarimda. Balki shuning uchun ham hozircha faolroq harakat qilish deputatlarga oson bo'lmayapti. Mana bir desa jamoadoshlardan uzr so'rashdan boshqa chora qolmadi. Husniddin Turg'unboyev hujumning oldingi chizig'iga o'tkazilgan, lekin to'pungacha yetib bormadi. Fazliddin Mehmonov qaytargan to'pni Effect Uz vakillari egallab olishdi. Yon chiziqdan aynan ular to'pni o'yinga kiritishdi. Hujum davom etadi. Xavfli vaziyat. Ajoyib zarba va to'p yana darvoza to'rida. 3-1. E'tiborga molik jihati bu safar golni 6-chi raqamdagi Davron Hasanov kiritdi. 3-1. Yana bir narsani alohida ta'kidlab o'tish darkor. Effect Uz vakillari urgan 3-chala golda ham to'p darvozabondan o'ng tarafdagi burchakka borib tushdi. Kim biladi deysiz, balki Olim Sulaymonov ana shu tarafga sal surilib turgani yaxshimidi? Bula bari bir o'sha darvozabondan o'ng tarafga to'p tashlashar ekan, to'p tepishar ekan. Yana bir qulay imkoniyat boy berildi. Qobil Do'stov hozir hujumni rivojlantirishga harakat qilganida, ammo Yo'ydi. Siz boshladingiz-da bu yerda. Chunmecha kechib ketdingiz. Gol. Uchrashuvda hisob o'zgardi. 4-1. Jamoadoshlar 11-chi raqamda o'ynayotgan Fazliddin Mehmonovni qutlashyapti. Tomoshabinlar orasida savol paydo bo'ldi. Deputatlar darvozasini qo'riqlayotgan Olim Sulaymonov 4-ta gol o'tkazib yuborgandan keyin maydonga chiqib ketdi. Bu nimani anglatadi deb. Rasul Qo'shirboyev o'ng qanotdan to'pni quvib yetdi, hujum davom etadi. Rasul Qo'shirboyevmi? Va Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati to'pni zarba berish uchun sherigiga uzatmoqchi bo'ldi. Biroq Do'stovlarning kichkinasi to'pni darvozaga to'g'rilab qo'yishga ulgurmadi, himoyachilar bunga yo'l qo'yishmadi. Endi esa Bobur Rasulov Marjalol Qosimovga havas qilib 4-chi raqamni olgan sardor. Yana bir hujum, juda kuchli zarba, lekin to'p darvoza to'riga tashqi tomondan tegdi xolos. Va uchrashuv boshqa kami burchakdan to'p tepish kerakligini ko'rsatyapti. 8-chi raqamdagi Said Ahmedov hozir faollik ko'rsatganida navbatdagi hujum qaytarildi va endi Effect Uz tezkor hujum uyushtirmoqda. Xavfli vaziyat. Darvoza yaqinida yolg'iz turgan sherigiga to'pni bermasdan qizg'anchiqlik qilgan 14-chi raqamdagi Ibrohim Usmonov navbatdagi golni urdi. Vaholanki yonginasida 5-chi raqamda o'ynayotgan Abdullaxon Isroilxonov turgan edi. 5-1. 5-chi golni 5-chi raqamdagi futbolchi urardi agar to'pni sherigiga uzatganida. Mana uni shunday qo'yib qo'ylsa, ikkita mikrofonda. Ajoyib zarba. Dar haqiqat ajoyib zarba Rasul Qo'shirboyevga tasanno, lekin o'z navbatida darvozabon Abror Poyonov ishonchli o'yin namoyish qildi. Burchakdan to'p o'yinga kiritilmoqda. Lekin bu safar to'p himoyachilar tomonidan osonlik bilan qaytarildi. Mana bu yerda qo'pollik ishlatilgandek bo'lganida uchrashuv boshqa kami ortiqcha e'tibor qaratmay qo'ya qoldi. Deputatlar shundoq ham yirik hisobda yengilyapti.
yarası getiz sepmeyi dedi şekilli. Üçteyni mi? 16 da taş. Üçteyni mi? Ya ayağıdan çalış gereyim. Babur Rasulov bu oyunga avtogol yetişmeyapti deb o'yladi shekilli. Rasul Koshirboyev to'pni quvib yetdi. Hujum davom etadi. Ajoyib zarba va to'p darvoza to'rida. Eng faol deputatlardan biri O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik Palatasi deputati Rasul Koshirboyev hisobdagi farqni biroz bo'lsa-da qisqartirdi. Darvoqa o'yindan avval tomoshabinlar deputatlar xalqni aldashadi deyishganda hozir Rasul Koshirboyev raqib himoyachisi va darvozabonini aldadi. Beşu ikki. Uchrashuv birinchi taymning 18-chi daqiqasi o'tib boryapti. Va Rasul Koshirboyev navbatdagi hujumni rivojlantirmoqda. Zarba berdi. To'p darvoza ustuniga tegib maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Ba'zan qonun loyihasini muhokama qilayotganda ham xuddi shunday bo'ladi. Deputatlar umuman olganda faol, lekin himoyadagi qo'pol xatolar ularga qimmatga tushyapti. Effekt o'z vakillari navbatdagi hujumni kombinatsion usulda davom ettirishdi va to'p darvoza to'riga yana bir marotaba tushishiga bir baxya qoldi. Endi esa deputatlarning yana bir hujumi nihoyasiga yetmay qoldi. To'p yon chiziqdan o'yinga kiritiladi. 10-chi raqamda jamoa sardori Akmal Eshonxonov. Bugungi uchrashuvda jamoasining dastlabki goli muallifi bo'lgan edi. Sheriklari hujumni rivojlantiryapti. E'tibor bering. Effektus jurnalistlari bir-birini juda yaxshi tushunib harakat qilishyapti. Ular doim bitta jamoada ekanligi qo'l kelyapti chog'i. Mana bu yerda esa hattoki do'stlarining kichkinasi to'pni raqiblarga qaytarib berdi va xavfli vaziyat bu safar darvozabon to'pni qaytardi. Kimga yo'naltirilganini hal qilguncha to'p qarama-qarshi tarafda maydon tashqarisiga chiqib ketib qoldi. Husniddin Turg'unboyev maydon markazida to'pni oldirib qo'ydi 6-chi raqamda. Davron markazga yetkazib berdi, hujum davom etadi. Zarbani kim beradi? Ana zarba va gol! 14-chi raqamda o'ynayotgan Ibrohim Usmonov uchrashuvda hisobni o'zgartirdi 6-2. Bu topu yetiştirdi, şeriklerden onu görmedi.
Babur Rasulov qaytargan to'pni. Darvoza gol. Bu safar gol kesib borishni xohlamadi. Rasul Qushir Boyev bir bo'lib turibdi. Muhalefette tiklerse oson olmasa gerek, lakin bu var yoğu bir oyun deyip koyup almaktan ahırı geçip kuruşurken hareket kılışı şunu sikiyem yasamlar. Ve hücum devam etedi. Birim oynaydı öv. Çık gitti. Efektus sardori golni Rasul Qushirboyev hisobiga yozilishiga qarshi emas. Akmal endi o'z darvozasiga ham to'p kiritdi. Aslida Oba. Endi to'p yana o'zgardi. Bugün daha hakikat dostluk
Varda Kodoriyatı Dostlik Futbol Kulübü'ne nazarını tutuyorsan Kısa 17'de erkek ilk yarısı Varda Kodoriyatı ve Ağzı Kodoriyatı Kimseye ilk etkili arkadaşları Varda Kodoriyatı Varda Kodoriyatı Yıldızlar Cemalı'nın Sayın Cemalı'nın tahliye edildiğini getirdik. Tırılsın o farklı. Özünüz yaşıyordun diye. Vay maladesin. Maladesin. Amra! Nasıl bir getir? Çapaldı 5 içine kaldı. İyi. Zerbagan'ın bir geçişi vardı. Top maydan taşlarsın. Maydan. Bu sefer efektif cevabı. Nöbette gider benim ki. Bu sefer şokanla gelen adı. Bir alteler seyresinde Davran Hasan'ı zarba ve gol elli deputatlar anır zarba verirsiniz. Yes! Şu plan uçuraşım yakınlandı. Hırtlı oyun hakkında kitabı Efiyet Uz. Uchrashuvning penaltilar seriyasiga bahs tashabbuskori g'alaba qozondi. Deputatlarga maydon markaziga taklif qilishyapti. Har ikkala jamoa bir-biriga minnatdorchiligini izhor qilib, keyin xayrlashadi. Demak, qadrli do'stlar, bugun Effekt UZ hamda deputatlar jamoalari o'rtasidagi o'rtoqlik uchrashuvi bo'lib o'tdi. Unda o'yin vaqtida ham penaltilar seriyasida ham Effekt UZ jamoasi g'alaba qozondi. Lekin eng muhimi g'alaba Do'stlik futbol klubi tarafida bo'ldi. Biz barchaga mana shu uchrashuvga ishtirok etgan uchun minnatdorchilikni izhor qilamiz. Futbol maydonlarida omon bo'ling. Omon. Siz va bizlar. Asro Star. Rahmat. Jonbozlik beradi, sizlar yortib boraverasizlar. Sizlar bilan biz mashin hech qachon uzilmasimiz kerak. Nimagaki hozir 21 asr internet, ijtimoiy televideniya anaqasi hamma muammolar yechilmagan muammo chiqaradi, ikki purchilab qolib o'sha mulozimlar, byurokratlar hammasi qilib. Aziz do'stlar, rahmat mana shu barcha tashrif buyurganlarga, deputatlarga. Yana bir narsani eslatib o'tamiz, bu shunchaki ochilish marosimi edi, xuddi mana shu ushbu Do'stlik futbol klubi va mana shu Qo'shda ochilgan akademiyasi hamkorligida doimiy bunday har oyda bir marotaba juda katta shoularni tashkillashtirish rejamizda bor. Albatta Effekt UZ'ni kuzatishda davom eting. Bundan zo'rlari hali oldinda. Agar talab va takliflar bo'lsa, albatta Effekt UZ'ning sayt rasmiy saytidagi qoldirilgan ishonch telefonlariga qoldirilgan
manzillarga, raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Barchangizga doimo eshigimiz ochiq, bizni kuzatishda davom eting. Rahmat sizlarga.